Kadis qaynonam bilan urushganimdan keyin kadis qaynonam menga aytgan bitta gaplari tinmay miyamda aylanadigan bo'lib qopti. Kechqurun uxlashga yotganda ham shu gapni o'ylayapman, ertalab turganimda ham shu gapni o'ylayapman, kuni bo'yi yurganimda ham shu gapni o'ylayapman. Shuning uchun kadis qaynonamdan rostdan ham shunaqami deb so'ramoqchi edim, lekin o'tib ketgan ishni yana qo'zg'ash niyatim yo'q. Voy qizlar, Lara Recipe brendining penkasi juda ham zo'ragan, poralarni dahshat tozalab, yuzdagi hamma kirlarni va yog'larni zo'r tozalar ekan. Bemalol olib ishlatsanglar bo'ladi. Agar yoqmasa, o'zim даже pulini qaytarib beraman. Chunki shu darajada juda ham yoqdi. Ko'pchilik aytishadi, siz kadis qaynonangiz bilan bitta kiyimni birga kiyasizlarmi? Yo'q, biz bitta kiyimni birga kiymaymiz. Kiyimlarimiz o'xshash, lekin qaynonam bilan kiyimlarimiz almashib qolmasligi uchun o'zlarining kiyimlariga X ni chizib qo'yganlar. 19 oylik bolamni ertalabdan настроенияsi yo'q, shuning uchun menga rosa jahlini ko'rsatyapti. Boshqa oilalarda buvijonlar nevarasini erkalasa, bizning oilamizda buvijonimiz ham ota, ham onani rolini o'ynab beradilar. Chunki qaynonam yosh bola xato qilgan paytidayoq so'kish eshitish kerak deb o'ylaydi. Paksov ham so'kish eshitgandan keyin aqlli bolachalarga o'xshab salomlashib kuzatib olishni qarang. Endi 19 oylik bo'lgani bilan hamma gapni tushunadi. Sizlar ham bolangizga chiroyli qimmat kiyimlar kiydirib o'zingiz bo'mishga o'xshab kiyinib yurasizmi?